Oralardan turizm su tercihini yaptı. Oralardan turizm su tercihini yaptı. Bu günlerin
İmkon bo'lsa baroqroq ovozda gapirsangiz. Suvdan uchun qanday tanishsiz, qachon tanishgansiz? Yapın, yapın. Yeni suç sürgen suç bayrağı yetkin korsatı için suç veriyor. Bu halatlar boyunca Respublika Arkeologiya İlmi Merkezi Surxondaryo filialida bo'lib o'tgan halatlar boyunca o'sha Ravshan va sizni nima maqsadda chaqirtirgani, qanaqa yetim bo'lgani, qanaqa gap so'zlar bo'lgani haqida gapirib bering. Ravshan va biz anonimda ijtimoiy muassasa Bu yüzden Ravshan bilan yana hamshirani boshqa bayonotga to'yimiga o'tkazdi. Shu vaqtda Ahmed va Maslomaning qizi 2016-yil, hatto biz 2016-yil ishga kirgan bo'lardi. 2017-yil oktyabr oyida bitta darajani bergan bizga. Bu vaqtda ishda bo'lmadi. Men mutuvizda to'yimiga ro'yxatim desa ishchi yetishmaydi deb aytdilar direktor tomonidan. Keyin bu kishi agar ishchi yetishmasa sizdan ishdan chaqirtirsak bo'lmaydimi degan bo'ladi. Sizlarga 2018 yil yanvar oyida otpuska berardi. 2018dan qaytgandan keyin radiologiya bo'limiga ishga qabul qilingan bo'ladi. Keyin 2018 yil yanvar oyida otpuskadan kelgandan keyin fevral oyida qaytadi otpuskadan. Fevral oyida maslahat poliklinikasiga o'tkaziladi qizi, lekin ishlamasdan oylik olgan. Faqat buyruq chiqarib qo'ygan. Keyin shu bo'yicha tekshirish, biz murojaat qilgandan keyin tekshirish beradi. Tekshirish davomida qizini ishdan bo'shatib yuboradi. Keyin 2018 yil avgust oyida tanlov bo'ladi. Hamshiralar ishga qabul bo'ladi. Lekin Ahmed va Maslona o'z qizlarini ikkita qizini tanlovsiz 7-avgust kuni 18-avgust kuni tanlov asosida ishga qabul qilindi deb buyruqlashtiradi. Tanlov lekin 18-avgust kuni bo'lgan. Qo'shimchalaringiz yo'qmi? Holat bo'yicha Ravshanova, sizni nima maqsadda chaqirdim? Ravshanova, nima vazifada ishlagan? Hozirgi ishlaydimi, yo'qmi? Boshqa vazifaga o'tkazish vaqtida meni chiqin daftar bo'ladi. Shunga kasaba uyushmaga, kasaba uyushma qo'mitasiga xat tayyorlagan. 2017-yil 29-dekabr bilan xat tayyorlaydi, lekin 2018-yil yanvar oyida tayyorlaydi xatni. Soxtalashtiradi. Nima? Soxtalashtirgan. Kasaba uyushma qo'mitasiga yozilgan xat.
Kasaba uyuşması nomga yozib, ta'minnoma yozish mumkin emas. Filial tomonidan berilganda. Filial tomonidan? Filial tomonidan kim imzolaydi? Korporativ imzolaydi. Kim? Direktor imzolaydi. Direktor imzolaydi. Bu siz aytgan ta'minnoma kim imzolaydi agar sotiladi? Direktor imzolaydi. Xo'p. Lekin bu soxtalashtirishga kirmaydi. Soxtalashtirilganligi 2017 yil chislo bilan registratsiya qilyapti. Men registratsiya qilishim kerak bo'lgan narsani u kishi qilib 2018 yil yanvar oyida bu xatni 2017 bilan registratsiya qilyapti. Siz aytmoqchisiz 18 yilda yozilgan taqdimnomani yanvar oyida. Ha, 2018 yil yanvar oyida yozilgan taqdimnomani 2017 yil dekabr, 29 dekabr kuni bilan rasmiylashtirdi. Bu qaysi kitobga rasmiylashtirdi? Chiqim qanday kitob? U nima berdi keyin o'sha taqdimnoma? Natijasi nima bo'ldi? Buni nima mazmunini ayting bizga. Bu kimnidir huquq manfaatiga zid bo'ldimi o'sha? Abdulqayevning manfaatiga zid bo'lganda. Abdulqayev ishdan ketganmish bo'yicha. Vakant joy yo'q deb, yo'q, vakant joy emas. O'zi ham sherasi bo'yicha shtatlar almashadigan yetidoshiga. Shu vaqtda o'zi shtat qisqarib ketgan deb Abdulxayeva Indirani, Ahmedova Maxsonni, Ravshan va Sarofatga aloqasi qanday? Qancha bu jinoyat ishi bo'yicha fikr beringchi. Chunki aloqasi bormi demoqchiman bu ishga. Aloqasi borligi sababli u kishining turmush o'rtoqlari shu vaqtda yuridik maslahat ko'rsatganda. Xo'p, mayli yuridik maslahat ko'rsatish mumkin. Shu vaqtda hamma narsa soxta bo'lib chiqadi. Hech qanaqa ishlar qisqarmagan. Xo'p, mayli ishdan ketgan bo'lsa, Abdulqayev ishga tiklandimi? Xo'p, hozir ishlayaptilarmi? Yo'q, o'zi xohishi bo'lib ishlaydi. Ishdan ketdi. Xo'p, bu holatga nima aloqasi bor? Siz aytayotgan narsa. Holatga shu o'rtog'i birgalashib to'g'ri ko'rsatmaganda direktor javob. To'g'ri maslahat bermagan bo'lsa, direktorni o'zi rahbar sifatida qonun olib kelayotgan qog'ozni ko'rib, o'zi fikrlar, noto'g'ri fikrni berayotgan bo'lsa, noto'g'ri fikrni qaytarishi mumkinmi? Endi o'zini yuridik tomondan tushunmaganligi sababli yuridik endi qarang, prokuratura tekshirmadi arizani deb aytyapsizda. Prokuratura endi murojaatlar ko'p, endi qaysi holat tekshirmadi deb aytyapsiz? Chunki bu bo'yicha nazorat moliya boshqarmasi va bandlik boshqarmasi tekshirganda. Nechinchi yil nima tekshirgan? 2018 yil. Murojaatda ko'rsatilgan qarzlarni tekshirganda shu bo'yicha huquqiy maslahat berilish uchun prokuraturaga o'tkazildi deb bizga javob xatlar kelgan. Lekin prokuraturadan biz huquqiy to'xtamga kelinganligi to'g'risida hech qanaqa javob xati olmaganmiz. Javob xati olmaganmiz deganingiz u sizni prokuratura tekshirmadi degan xulosaga kelishingizga sababchi bo'ldimi? Yo'q, chunki biz filial direktor tomonidan mana shu prokuraturadan boshqa joylarda boshqa yuqori tashkilotga murojaat qilishga xulosalar so'raganimizda prokuratura tomonidan bir necha marta murojaatlar tekshirilib, ayrimlarga javob xatlari berilib, ayrimlari emas, hammasiga javob xatlari berilib, ba'zi vazlar bo'yicha, ba'zi holatlar bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atish rad etilganini xabar bor. Siz o'zingiz shaxsan shahar prokuraturasiga qachon borgansiz? Ma'lumot berishingizni so'rayman. 5-2021mi? Yil aprel oyida desak bo'ladi. Keyin nima deb javob olganmiz? Siz og'zaki murojaat qilganmisiz yo'qmi? 2019 yil aprel oyida o'zingizni familiyangiz bilan yozma murojaat qilgansiz? Yo'q, filial direktori tomonidan murojaat qilindi. Filial direktori sizni kim bilan? Qahhor. Jamoliy Qahhor, shundaymi?
2019 yıl aprel ayında müracaat qilgansiz, o'sha javobga müracaatga javob olmagansiz. Balki jamoani qatlab olgandir. Agar o'zim nomimdan bergan bo'lsa, siz bilmasiz va chunki qachonki xulosa qilaman. Olmagan degan savol chiqaradi. Jamoani qatlab o'sha javob olmadim deb aytdim sizga. Siz Ahmedova masonani noqonuniy ishga tiklangan deb hisoblaysizmi? Nima uchun? Chunki prokuratura tomonidan qaror chiqdi. Tekshirish bo'yicha shu sud qarorini sal balandroq ovozda gapirsangiz, rasmiy ishtirokchilarga eshitilmayapti. Sudga chiqib yotar taraflar. Qanday qolmasin so'rayman dedi-da. Chunki hamma hujjatlar berilgan edi. Zaharov ishga tiklash haqidagi sud jarayonida prokuror ishga qoldirishini so'rayman degan uchun tekshirmadi demoqchisiz. Shunday tushunmaymi? Endi prokuratura o'zini anasini bermadi. Mana shu qilgan ishlari bo'yicha. Xulosa xulosasi. Aytmadi-da, ishni bermadi. Sudda bormi aytmadi? Sud yo'li bilan tiklangan ko'rdi. Bu prokuratura nima aloqasi bor ishga tiklanish? Prokuraturadan hech qanaqa shu Ahmedova anomani javob qaytarmadi. Huquqiy anomani olmaganmiz biz. Prokuraturadan. Mana shu ishlar bo'yapti-ku, shu tekshirilib. Kim aybdor? Aniqlanib bo'lishi kerak-ku. Mana shuncha bo'layotgan ishlarga qancha yo'l chizib bo'ldi. Olmayalı, siz bitti narsaga aniq javob bering, sizdan men javob olmayman. Qaysi noqonuniy ish uchun, konkret noqonuniy ish uchun prokuratura tekshirib javob beradi? Kimni qizim? Qaysi kimni? Ahmedovani? Ahmedova Maslomani ishga qizini ishga kirishi qonuniy noqonuniyligi bo'yicha javob qaytib bermadi deyapsiz. Tushunami? Tushunayapsizmi? Bo'ldimi bitta shumi? Boshqa narsa yo'qmi? Keyin hujjatlar soxtalashtirilgan. Qaysi hujjat soxta? Ana shu qizga moddiy yordam berilgan vaqtida profsoyuz raisini hujjatini soxtalashtirgandi. Chunki u profsoyuz raisi o'z anasida ariza nimasida deb tushuntirish xati yozib berdi. Meni unchalik emas edi. Qachongi bola 17 yildagini aytyapsizmi? 18 yildagi. O'shani aytyapsizmi? Bo'ldimi? O'sha ikkita holat noqonuniy deb so'rayapsizmi? Yana bo'ldi. İkinci farzandiga tiklatib qo'ygan. Lekin shu hozir hakimga qadar deb aytilmagan. Muddat ko'rsatilgan. Hozir savollarni qarata advokatga boshlaymiz. Davlat rahmat. Sizga savollarga sochar. Birinchi savolimiz. Ahmedova Nastona qizlarining ismi kim deb javob bergan? Shahar qizining ismi Muhammadiyev bo'lganlar. O'sha paytda ular necha yosh edi? Taxminan. Mana Otabek Sattoriy bordi, yoritgani bordi. Otabek Sattoriy shu joyda Ahmedova Mastonaga nisbatan biror bir haqoratomuz so'zlar ishlatdimi? O qanday tartibda sizlardan intervyu oldi, qanday tartibda ijtimoiy tarmoqqa yukladi? Ijtimoiy tarmoqda anonsi bor edi, kuzatib borardik. Keyin rasmlari ishi hamma joyda murojaat qilgan, hech qanaqa bo'lgani, hech qanaqa natijaga erishmagani uchun bu kishini o'zlari chaqirtirib, maxsus holatlar bo'yicha gapirib bergandi. O'zlari gapirgan, to'g'rimi? Otabek Sattoriy shu intervyuda o'zini mustaqil biror bir fikrini bildirganmi? Ahmedova Mastona bunaqa, bunaqa. Bu yerda faqat jurnalistik etikasiga rioya qilgan holatda intervyuni olgan, ijtimoiy tarmoqqa yuklagan, to'g'rimi? Yaxshi.
Otabek Sattori tomonidan karantin vaqtida o'sha onkologiya balnitsasini haligi nima deydi? Zaborini buzib kirib, intervyu olish holatlari bo'lmadimi? Zaborni suv, uni temir panjarada. Temir panjara. O'zi Otabek Sattori buzib kirishi mumkin bo'lgan joymi? Temir panjarada. Xo'p, mana sud tergovi davrida Ahmedov mashinasini ko'rgazmalarga qaraganda Otabek Sattori o'sha temir panjarani buzib kirib, karantinda karantin qoidalariga rioya qilinishi bo'yicha bitta intervyu qilgan ekan. Shuning natijasida ko'pchilik 2 million 3 millionlab jarima to'lagan ekan. Bu holatda sizning xabaringiz bormi? Bo'yicha vrachlarimiz u holat bo'yicha tashkilotlardan himoyalar kelgan, hamma xulosasi olingan, vrachlarimiz ish tarafida bo'lgan. Qonuniy bo'lgan, to'g'rimi? Otabek Sattori u yerdan hech kimga tuhmatmaganmi? Real haqiqatni yoritib berganmi? Sizlarni holatda ham shu real haqiqatni yoritib berganmi? Hurmatli sud, mana aynan shu epizod bo'yicha qo'limizda shuncha hujjat bor, hozir qilsangiz hozir beraman, bo'lmasa plenarda beraman. Mana bular gapirib o'tgan holatda. Taraflarda savollar bormi? Marhamat, savollar. Mutakanova. Ahmedova Mastona. Vaqtincha ishdan bo'shatilganda joyiga kim bo'lgan? Kim o'sha arzib kadr lavozimida kim o'tirgan? Siz. To'g'rimi? Keyingi savolim. Otabek Sattoriyga ruxsat bersangiz, shu joyda bir iltimos qilamiz bu arada. Yaqinda bo'lmasin, bo'lmaydi emas. Aynan mana bu harakat bo'yicha. Nima harakat qilyapsiz? Hurmatli sud, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksi 66-1 moddada guvohi advokati degan tushunchamiz bor. Unga asosan 2-chi bandida yozib qo'yibdi. Manfaatdor taraflari haq huquqlarini himoya qilayotgan advokat guvohni himoya qilish huquqiga ega emas. Bu 66-1 moddada aniq tiniq yozib qo'yilgan. Endi mana hamkasbimiz tomonidan jinoyat ishi bo'yicha ham jabrlanuvchilar, mana kechagida ko'rdik, jinoyat ishi bo'yicha guvoh ham himoya qilinyapti, bular istaganlaricha istagan pozitsiyada boryapti. Ya'ni jinoyat ishi bo'yicha to'g'rilagan manfaatdor shaxs jabrlanuvchi hokim bo'lsa, Termiz shahar hokimi bo'lsa, guvoh. O'shaning uchun bu yerda protsessual narushenialar bo'lmasa, protsessual qonun buzilishlar bo'lmasligi uchun bu holatga aniqlik kiritib, o'sha hokim bo'lsa yana qaytadan chaqirib so'roq qilish masalasi turadi. Chunki qonunga zid ravishda ko'rgazmalar bergan holatlari, masalan, biz tomonimizda himoya tomonidan aniqlanib hisoblanadi. Shu sababli ular bitta degan sifatda munosabat bildirishni so'rayman. Yaxshi, Mamatqulov savol javobiga aloqasi qanchalik bor? Chunki hozir bunda temir himoya qilish masalalarini hal qilmasdan turib, endi birdan protsess tarafda, protsessual tarafdan ketadigan bo'lsak, bu protsessual qonunchiligi jiddiy buzilish bo'lib qolmasin degan niyatda aslida. Yaxshi, o'tgan sud protsesslarida jinoyat protsessual kodeksining 19-chi moddasi 2-chi qismi talablari bo'yicha rais sotuvchi yoki taraflarning iltimosiga asosan video konferensiya rejimida o'tkazish mumkin degan holatlar aytilgan. Jiddiy 19-chi moddada aniq batafsil ayon yozilgan. Hozirgi holat bo'yicha Mamatqulovni savollari bo'yicha keladigan bo'lsak, u jabrlanuvchi deb e'tirof etilgan Ahmedova Maslonani Mamatqulov himoya qilgan. Yo'q, bu holatga protsess ishtirok sifatida taraflarda savol berish huquqlari bor. Yo'q, savol bersalar biz bu tarafiga nima qilayotgan joyimiz yo'q, faqat tanlasin, yo jabrlanuvchi himoya qilsinmi yoki guvoh himoya qilsinmi. Siz kimsiz-ku menga tanlashib qo'yibsiz. Yaxshi, marhamat, o'tiring. Hozir men o'zimda hamkasbim aytayotgan fikrlarni to'liq qo'shilgan holda, mana masalan, advokatlar to'g'risidagi qonunimiz bor, 7-chi moddasi bor, unda advokatlarni etikasi bor, advokatlik siri bor, advokatlik etikasi bor, advokatlik vazifalari, huquqlari, burchlari degan moddalar alohida qilib ko'rsatilgan. Demak, o'sha bir protsessda bir biriga qarama-qarshi bo'lgan taraflarni bitta advokat himoya qila olmaydi degan. Vaholanki tergov jarayonida shahar hokimi Isroil Xudoyberdiyev bilan Shoturayev to'lqin o'rtasida
butun qarama qarshi ko'rgazmalar mavjud. Men hammasini o'qib chiqdim, hammasi platformalardan bor. Lekin sudga kelib, Shodirayev to'lqin o'zini ko'rgazmasini almashtiryapti-da, boshqachalik qilib o'zgartirish kiritayapti. Shahar hokimi ham ko'rgazma berdi. Men unday deganim yo'q, shu Otabek Satoriyni o'zi to'lashi kerak edi degan gapni aytibdi. Lekin Tergov jarayonida shunday demagan. Men o'zim to'lab beraman degan. Lekin o'sha yerda yana javob aytibdi to'lqin. Uni hokimni to'lab berishiga ko'zim yetmas edi. U yana meni bo'ynimga tushar edi degan juda ko'p qarama-qarshiliklar bor. Shunda holatda bitta advokat himoya qilish mutlaq mumkin emas. Raisiga ketchi. To'g'ri kelmaydi. Bu advokat etikasiga ham to'g'ri kelmaydi. Bu advokat hech qachon mumkin emas bunday nimani olish. Qachonki qarama qarshiliklar bo'lsa, sud tomonidan yoki o'zlar tomonidan. Siz shuni bartaraf qilyapsiz-da raisiga ketibsiz. Siz bartaraf qilishingiz kerak rais sifatida. Hurmatli sudya, bular meni uyimdan mahrum qilyapti. Men vatan gadoti deb qutib bo'ladi. Ya'ni kimdir bo'lmoq kelgan joyda uyimni buzib tashlab, uyimni 8 oydan keyin uyimni olib qo'yapti. Bilasizmi, 8 oydan keyin ustimdan yozyapti. Nima haqqi bor men 8 oydan keyin uyimni yozishga? Marhamat, o'sha ertasi kuni yozsin edi, endi yozsin edi. 8 oydan keyin mana qo'yishtirilgan ishlar qilyapti. Hurmatli sudya. Hurmatli sudlar uchun har sud borishdan istisno sud o'rtasida sizga huquq va majburiyatlar tushuntirish shart emas. Sud tartibga rioya qilish huquqi. Adolatni ko'rmayapman bu yerda. Adolat umuman yerda hukm surmayapti. Umuman adolat yo'q. Men ham o'sha savol berishdan oldin hamkasb sudlarimning iltimosnomalariga rad deb bermoqchiman. Advokatlik etikasiga men emas, o'zlari birinchidan o'sha etikaga qarasinlar, o'sha etikaga o'zlari rioya etsinlar birinchidan. Men shahar hokimiga advokat bo'lgan bo'lsam, jabrlanuvchi Shopulat bilan ikkalasining o'rtasida hech qanaqa qarama-qarshilik bo'lmagan. Mana Shopulat o'zi hozir ham shu yerda turibdi, o'sha vaqtda ham aytdilar. Aytib o'tdilar. Hozir bularda qilayotgan iltimosnomasiga men hayron bo'layapman, hurmatli sud. Biz savol berishni boshlaganimizdan bular bizga qanaqadir ataka boshlaydi-da bizga. O'sha nimamizda gapimizda qanaqa qo'yadi, u yerda borib turdilar. Hokim bilan birga o'sha yerda o'tirdilar. Hech kim bilmaydi. Sud zalida tartib bo'lmasa, hurmatli sud, biz ketaylik. Yana bir marta shuni aytaylik. Bemalol o'tib ketdinglar, sizlarga hech kim ushlab o'tirgani yo'q. Yaxshi, Sattoriy Otabek. Bu masalada sud hayot hal qiladi. Marhamat, Samad Qulov. Advokatlar etikasiga rioya qilingan, qilmagan holat bo'yicha sud yakuniga o'zining fikrlarini bildirdi. Advokat opamiz og'ziga to'ldirib, qalampir olgan, mana familiyam bilan ismim ham juda vajohat bilan gapiryaptilar. Mana siz go'yo qo'lni birga Sadotxon aytadilarki, hech qanaqa ko'rgazmasi yo'q. Agar o'qirish kerak bo'lsa, keling o'qib beraylik bo'lmasa. Sotorayevni ham ko'rgazmasini, hokimni ham ko'rgazmasini o'qib beraylik. Yaxshi, yo'q deb aytyapti-da, haqiqat bor narsani, shu bir-biriga qarama qarshi ekanligini, bor narsani yo'q deb o'tiribdi-da, qanday advokat? Siz menga qanday masalaga taqsimlaysizlar? Sud hayotda masala uyda hal qiladigan masala. Aybi bor, aybi yo'q, qarama qarshiligi bor, yo'q. Chipka talablarini o'rganishni boshlang. Men sizga chipka talablarini yana bir bor tavsiya qilaman, yaxshilab o'rganishni. Marhamat, o'rganing. Biz yaxshi o'rganganmiz. Yana ta'kidim bor, yana. Marhamat, rais qul uchun ruxsat qilasiz. So'z sizga. Marhamat, Mamatqulov. O'takan aytingchi, hozir siz aytyapsizki, Ravshanova Otabek Sattoriyni blogerga chaqirib, ijtimoiy tarmoqlarga chiqarish uchun chaqirdi deyapsiz. O'sha Otabek Sattoriyni Ravshanova qanaqa qilib chaqirdi? O'sha xat evaziga chaqirdimi? Qanday qilib chaqirdi? Bilasizmi, shu haqida ayting. Uni o'zidan so'rayman. Chunki bilmayman. Keyin siz aytyapsiz hozir, mana prokuraturadan deyapsiz, o'sha soxtalashtirilgan hujjatlar bo'yicha hech qanaqa hujjat olmadik deyapsiz. Sizlar keyin yana murojaat qildilaringizmi? Murojaat qilish uchun xulosalarni olish bo'yicha xat chiqarganmiz. Lekin xulosalarni olmaganmiz. Nimani soxtalashtirib deyapsiz hozir? Imzolarni soxtalashtirganligi to'g'risida aytyapman.
Demek imzolarını saklamıştır kapıda siz prokuratura organlarına müracaat kılgansınızlar. Doğru mu? Xulosasini bilmaysiz yerga. Qanaqa xulosa bo'lgan? Bosh savol. Rafsan Ivanovna murojaat qilgan asosiy vajib nima edi o'zi? Rauşan'ın müracaatdaki vaci özü 2000 şu direktör almışken vaxtı da boşlan geldi. Daimi işe razılığını olmazsan ötkezgenliği kiyin kızını iş bilen tamirle verişini söyleyen. Kızını iş bilen tamirle verişini söyleyip Rauşan'ıma çakırıyor. Boşka mesela Manisa'da 250 kişi işleydi. O şey 250 kişinin mamması yemez fakat Rauşan'ın kızını işe tıklaş boyunca Sattori Otobek'e müracaat diyen. Doğru mu? Şimdi Rauşanova Sabohat'ta kızı hayırda okuydu yok işleydi haberiniz var mı? Haberim var. Okuşka endi kırgan yedi Uşehir'le. Uşehir'le devam okuşka, kündüzgü bölümde okuşka kırıp yana iş talap kıla yaptı. Neyle düşünsek bana mı? Öyle de, eken işler kokup var ona. Yok maalesef, okuyup yapma. Doğru yap. Hakikaten bana biz oldu, tutarken tanıdık kılamız. Rauşanova Sabohat'ta kızı Toshkent Agrar Üniversitesi'nde kündüzgü bölümüne okuş getirip birinci kursu okup tukatkandan keyin şu yana işbirler tamamlaştırıp müracaat kılıyordu. Lekin çünkü işler edildi. Agrar, ha, oldu. Okuşa kırkınca işler geldiler. Agrar Üniversitesi'nden verilen malumatlamaya göre bunu iş okuş vakti saat 8'den hiç abitten geldi saat 2 gece iken. Doğru mu? Şuna vaziyette, şuna da joyda işler böyle adam. İşbirler tamamlaştırıp mümkün mü? Bu için direktörümüz Cevap verdiğini dedi. İş saatten özgürdü. Ya, kim insanlık yapma? O olduğu direktörümüzde kim yapma? Olduğu direktörde yanda kızları anlasını tutmak biraz daha normal oluyor. Yaşı, peki, işe alakadar sağlık. İşe alakadar sağlık bir yer yapma. Aynen, siz hemen ol hamkası sağlık ve cevap verdiniz. Tabii ki Sattori, hangi pul olacağını yok, normal olacağını siz haberiniz yok. Aşağının özü bulağı. Rahbarlarınızga, rahbarlarınızga kılgın mı? Ben diyorum, ben kılgın mı? Sen namayet edin. Sen bana yapın. Sen bana yapın. Yaşı, sızı. Bu hafta sağol gelin mi? Otobek Sattori, Uşa Onkoloji Dispanseri'nin direktörü kabulüge kılgın mı yok mu? Kılgın mı? Uşa kılgın mı? Boş kılgın mı? Masala da şu, Uşa Onkoloji'nin kızını işe çoğulaştırış masalasını. Rauşan'la çakırtırsınız, hamasını ayıp edin. Yok, siz de yine bunlar Rauşan'ın sizi rahat kılmıyız. Özünü kapırganınızda oç koydum gülerdi. Rauşan'ın sizi rahat kılmıyız. Özünü kapırganınızda oç koydum gülerdi. Ama savunuyoruz. Yok, ben savunuyoruz. Direktörlerin buna Otobek Sattori Kuraşkan. Şunlar mı? Kuraşkan. Yine de bana şu direktörlerin de okatlarını götürgen Siyonkası Otobek Sattori Kuraşı bugünden keyin çıkarıldı mı? Tüşlük kılıp ötürgen, doktorlarda tüşlük kılıp ötürgen, karantin payıtı dahi. Şu Otobek Sattori gelip, Rauşanova'nın işini, kızını işe koyuştu, direktörle kırsıyor agenden keyin. Direktör boş ürün yokluğunu açgenden keyin, buldu mu? Bu Rauşanova'nın içtimai tarmakı çıkanıdan keyin çıkan bu yaksa. Rauşanova'nın içtimai tarmakı çıkanmasından durup Sattori'yi uçuraştı mı direktörle? Siz nima o'sha intervyuni ko'rdingizmi internetdan? Qaysi? Rauşanova gapirgan intervyuda. Osmona savol berdi-da davlat. Sattori tomonidan o'sha yerda biror bir fikr bildirdimi, bo'sha qildimi degan narsa ko'rdi. O'sha agar ko'rgan bo'lsangiz, videozapisda tagida yozuvlar ketganda, har xil. Ko'rgan o'sha yozuvlarni ham nima mazmunda o'sha yozuvlar? Aytib bering. Körgen mi? Okup, körüp gitken mi? Yazımını körgen şimdi, demokrasi. Ha? Öyle mi ki? Videoda, körgen mi? Körgen mi? Arkamat sattı, öyle mi? Oba,
siz o bir narsani yodingizdan ko'tarildi, bizga yana shu ishxonangizdan bitta tilxat kelib tushgan edi. Tilxat. Majburiy tartibda ko'chaga ishlatishlari, o'zimni xohishimdan majburiy ko'chaga ishlatishlari, tozalashlariga o'zim xohishimdan qilaman. Keyin bu xonadan bu oteldan bu otelga degan ko'chirishlarga o'zimdan roziligimcha deb majburiy tartibda hammaga tilxat yozib olganini shu narsa tasdiqlab berasizmi? Tasdiqlab beraman. Qavolat xati yozib direktor buyurgan ve Ahmetova Masloni kompyuterda pechatlab hamma katta hamshiralarga tarqatgan. Imzo qo'ydirib chiqarsan deb. Yaxshi, sattor yotibmi? Savodatsiz o'g'lim, opa, men hozir ko'p kishi hozir mana shu tushlik qilib o'tirgan haqida gapiradi. Aka, shu sen bilmaysizmi? Tushlik haqida gapirilyapti-da, 78 million shtraf bo'lgan edi. Shular aynan tushlik qilayotgani qaysi ovqatlanish zalida bo'layotgan edi. Shu narsa birov aytdi. Reanimatsiya bo'limida, keyin stol ustida aroq, go'sht, hammasi bor edi, tushunaymi? Tushlik vaqtida aroq ichib o'tirish kerak, tushunaymi? Hurmatli studiya, mana shu yerga bordi-ku, eshik e'tibor bersangiz, men bu yerga bordi, o'zimdan o'zim borganim yo'q. Prezidentimiz aytdilar, karantin qoidalariga rioya etinglar dedi. Karantin choralarini qat'iylashtirdilar. Juda qattiq bo'lib qoldi. Ko'chada birorta mashina yurmas edi. Men o'shanda taksi bilan bordim. Taksi bilan bordim. Qayerdan go'sht olganini, qayerdan aroq olganini ham o'zim eshitdim. Xan Sultan degan restorandan go'sht olishdi. O'sha mashinada izdan o'zim borib ko'rdim. Ko'rdim, o'shalar borib reanimatsiyada o'tirib, reanimatsiya bo'limida o'tirib, devorlarni hamma joyini, eshiklarni yopib, hech kimni kiritmadi. Men Milliy gvardiyaga telefon qildim. Milliy gvardiyaga telefon qildim, aytdim, karantin qoidalarini buzayotganlarga nima bo'ladi dedim. Prezidentimiz farmoni bilan ularni shtrafga tortiladi dedi. 78 million shtraf bo'ldi. Prokuror, hurmatli prokuror, eshitib qo'y, masalan, 78 million shtraf bo'ldi. Lekin men bloger, prezidentimning aytganlarini qildim, 78 milliondan 7000 so'm pul menga berishgan yo'q. Mendagi talab qilgan yo'q. Men prezidentim uchun, O'zbekiston uchun ishladim. Karantin qo'yib, savolingiz bormi? Sattor o'tiring. Savolingiz bormi? Men bu narsani ochiqlab bermoqchiman-da, yaxshi, masalan uchun so'z berdik sizga. Yana sharoit yaratib beramiz. Savolingiz bormi? Guvohni sudda noqonuniy harakatlarini hozir aytib o'tdi. Men o'sha narsa bu taraflarda guvohga savollar bo'lmoqda. Mana o'zingiz prokurorning savoliga aytdingiz. Prokuraturaga bordim, lekin hech kim menga javob bermadi, hech narsa bo'lmadi dedi. To'g'rimi? Siz bilan tergovchi yoki prokuror yordamchisiga ushbu yozgan shikoyatlaringiz bo'yicha davlat qo'mitasiga qo'yib yuborgan bo'lish xat olganmi? Tushuntirish xati olgan. Bu bo'yicha direktor berilgan murojaat bo'yicha tushuntirish xati olgan edi. Direktor berilgan murojaat shu hamma murojaatlar bitta narsami? Bitta emas, qayta-qayta berilgan alohida. Yo'q, lekin mazmuni o'sha bir xil. Mazmuni xodimlar tomonidan ham berilgan, direktor tomonidan ham berilgan. Mana meni qo'limda jinoyat ish qo'zg'atishni rad qilish haqidagi qaror bor, o'sha yerda yozilyapti. Haqiqatan o'taganova ishlantiruvchidan tushuntirish xati olganda falonchilarni aytdi deb. Lekin men endi hozir aytayotgan gaplaringizni bayon qilmayapsiz. Termiz shahar prokuraturasi o'rganilgan bo'yicha jinoyat ishi qo'zg'atish bo'yicha rad qilingan. Shu bo'yicha tushuntirish xati olingan. O'rganib. Endi mana shu adliya kadr xodimlar bo'limi mutaxassisi o'zi biror kishini ishga qabul qilish vakolatiga egami? Vakolatiga ega emas. Ish beruvchi vakolatiga ega, lekin shu ishga olish davrida ish beruvchi imzo qo'ymagan. Bosh vrachga imzo qo'ydirtirgan, vakolati yo'q shaxsga. Chunki bosh vrachning ko'rsatma tushuntirish xatiga asosan ular yozib beryapti tushuntirish xatlarida eri bilan o'zi bizda alda sizda vakolatingiz bor deb imzo qo'ydirishgan degan. Yo'q, buni so'ramoqchi emasman. Aytsin-da, aytsin-da, sitora haqida aytmoqchiman. Bu yerda asosan Romikda Ahatova Sitorani ishdan noqonuniy bo'shatilishi yoki uni ishga tiklash, ishga olish masalasi ketyapti. Meni qiz eshitib turing oxiriga. O'sha Ahatova Sitorani qadr xodimlar bo'limi o'zi ishdan bo'shatib yubora oladimi? Berolmaydi. Yoki uni ishga qabul qila oladimi? O'zi ishga qabul qila olmay, ishdan bo'shatib yuboraman, lekin mana shu Ahatovani onasi Rashanova murojaat ariza bilan murojaat qilayotganda bu ish o'rni bormi yo'qmi deb mani xatlardan ko'rib chiqsangiz shu arizalar kirim bo'lganmi
bu uchta iqtisodchiga bosh buxgalterga ik kadrlar bo'limiga yuklatilgan. Ular bo'sh ish o'rni yo'q deb javob beryapti direktorga. Bitta savol mumkinmi? Butaganim aytingchi, mana hozirgi kunda ham siz hozir aytyapsiz, Ahmed va masalan ishga tiklanganiga noroziman deyapsiz. Va aytyapsizki, prokuraturadan xulosa bo'lmadi. Sizda o'chirib yopib qarab qilyapsiz prosesingizga. Chiqib ketdi. Mana shunday holatda siz nima bilan isbotlaysiz? Faqat quruq gapdan tashqari qo'lingizda hujjatlar bormi o'sha sizda noroziligingiz haqida nima hujjatlar olib keldingiz? Hujjatlar advokatga taqdim qildim. Mana shuncha hujjat. Hurmatli sud plenarida qabul qilindi. Savol bor. Murojaatimizda ham ko'rsatganmiz, rakiyati bo'yicha o'rta maxsus bo'ylab turib, oliy ma'lumotiga berilgan raslar bilan ish haq olganda, buning uchun rahmat. Yaxshi tarafda savollar bor. Savolniga bir aralashtirsin. Uning ichi razvod bilan oylik olish noto'g'ri deyapsa, mana men sizga ko'rsataman. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 19-yil 6-sentabrdagi tegishli qarori. Yozilyapti 1-punktda. Tashkilotning xo'jalik va muhandislik texnik xizmat ko'rsatish bo'yicha xizmati, tashkilotning meteorologik va boshqa xizmatlari kadrlar bo'limi boshlig'iga 1-chi razvod bilan oylik to'lanadi. Xizmat uni kadrlar bo'limi boshlig'i emas chunki u kishi xodimlar bilan ishlash mutaxassisi. Xodimlar bo'yicha mutaxassis bo'ladi, boshqalar shu bo'limda ishlaydi-ku. Birinchi razvodda olish mumkin emas. Yozilgan. Man uni tegishli organlar ko'rib chiqqan, baho bergan xulosasini aytganman. Hurmatli hamkorlarim, savolingiz bormi? Opa, siz yana bitta narsani oxirigacha aytmayapsiz. Bu kishi o'zlari qandir bo'lib turib, usiy bo'limigami, qaysidir bo'limidan yana qo'shimcha o'shani o'tib ishlaganlariga bir oz aytib o'tasizmi? Yana yarim stavka tanlovdan o'tmasdan mammografiya bo'limida 0.5 stavka oylik oladi, lekin ishlamasdan oylik oladi. Bajarmaydi. Mammografiya hamshirasi vazifasini bajarmaydi. Yaxshi taraflarga savollar bo'lsin. Mana savollar bo'lsin. Harakat. Rektor o'sha ichimlik ichib, bo'shib o'tirgan holati bo'yicha o'sha kuni o'sha o'tirishni kim tashkil qildi? Direktor tashkil qildi. Direktor tug'ilgan kunda egasi kim? Tug'ilgan kunda egasi direktorni tug'ilgan kuni deb aytishdi, ana shu kun. Lekin kursat promokaniya tug'ilgan kuni, butun oldin tug'ilgan kuni bo'lgan ekan. Bir gapdan ekan. Xo'p, bir gap degan bo'lsa, ikkalasi Ahmed va Mastonaga nima aloqasi bor bu tug'ilgan kunda o'tirishdi? Advokatlar bo'lgandan keyin tartib imzoni tuzatish kerak-ku. Yaxshi, xush kelibsiz. Rahmat qilish kerakmi bunaqa tartiblarni? Bangsa içinde tartım koydular mı? Yok, karı kılış gireyim. Kim karı koşa bu üçe carimeye tortuldu mu hakikaten? Hiç mi becerim yok? Tumasın bu nima, burası aramızı bir daha açtı, carime kılış verdi. Bir yadır bulmak ama yok. Hayır, hayır. Kim? Karın. Mamuli kodekside en kub carime maksimal olası 200 barabar geçip olattı. Koşa ben 223 gün olsa 44.600 milyon carime bölüşü mümkün. Lekin abi o o'tgan yili 200 barobar jarima qo'llangan holatda sudda so'roq o'tirgan ko'rgan uncha jarima qo'llanmagan hech kim. 78 million jarima biror kishi qo'llandimi? Bir kishi emas, bu masalani bilmayman. U yerda hamma vrachlar bo'lganda, bu holat bo'yicha necha kishiga qanchadan jarima qilganini endi bilmayman. Bilmaydi, demak, o'sha yana bitta savol. Xo'p, siz o'z prokuratura o'rganmadi deyapsiz. 2018-yilda, 2018-yilda hozirdan sizlarni arizalaringizdan keyin nafaqat prokuraturada o'rgandingiz. Sizni idorangizning o'ziga borib, prokuratura xodimi Alisher Alijon Vahobov,
davlat xavfsizlik xizmatini o'sha sog'liq saqlash bo'yicha mas'ul xodimi yig'ilish o'tkazganda xabar bor. Siz endi bularni o'rganmagan deb hisoblaysizmi? Yo'q. O'rganilgandan keyin hujjatlar prokuraturaga o'tkazildi bo'lyapti-ku. Huquqiy baho berilgani to'g'risida hech qanaqa anomiz yo'q bizda. Nima? Yakuniy bor yig'ilish. Yo'q, mana misol uchun qizi ishlamaganligi to'g'risida ko'rsatib o'tilgan, ishlamasdan oylik olganligini hammasini ko'rsatib o'tilgan ma'lumotnomada. Unga keyin huquqiy bahoni kim beradi? Uni sog'liqni saqlash vazirligi. Bandlik munosabatlari agentligi, bandlik munosabatlari bo'yicha shug'ullanuvchi boshqarma. Ular o'rgangani xabar bor, ular huquqiy baho bergani xabar bor. Huquqiy bahoni prokuratura beradi deb bizga yozilgan javob. Yo'q, o'shalar bilan o'rganib, hammasini ma'lumotini to'plab javob xat bergani xabar bor. O'rganganimizdan keyin biz xat bilan chiqamiz. Xulosa bering, o'rganish anomalari bo'yicha. Uning to'xtadi. Savol. Ruxsat bersangiz. Umar prokuror, bezamasizni ayblamoqchi emasman. Bandlik deb aytyapsiz, bandlik boryaptida tekshiryapti, sizga ma'lumot yetkazyapti. Aynan men o'sha vaqtda sog'liqni saqlash bo'yicha bor murojaat qilgan vaqtimizda ikkita, uchta vakant joylari bo'lgan. Ular o'sha narsani yo'shirgan. Endi siz ishda bo'lasiz, ofisda bo'lasiz, bandliklarga qat berasiz, ular bor tekshiryapti-da. Shu narsalarni yo'q ketyapti aka. Mana shu korrupsion holatdan qo'rqib ketyapti aka shu joylarda. Prokuraturaga chaqirib tekshirilgan aka. Prokuraturaga chaqirib tushuntirish xatlari ham turibdi. Moliyaga tushuntirish xatlari yo'qmi aka? Moliyada ham bor edi. Prokuraturaga borib tekshirgan, bandlik borib o'rgangan, o'g'izlar borib o'rgangan. Bular aytyapti, umuman o'rganmadi deyapti. Umuman huquqiy baho bermagan, umuman huquqiy baho bermagan bo'lsa, bandlik boradimi? Sog'liqni saqlash boradimi? Prokuratura chaqirib tushuntirish xatlari beradimi? Bo'lmaydi, ish boshqarmasi. Bu narsa o'rganmadi deydi, bosh ketiryapti. O'shaning uchun savol beryapman. Yo, to'g'ri. Prokuratura o'rganmadi deb aytayotgan yo'q. Prokuratura biladi bu narsani. Sizlar mana shu bo'yicha savol beryapsiz. Bosh savol javob beryapsiz. Marhamat, bosh savol beryapsiz. Ustasi Ahmedov Ilhom Fayzullayevich kim bo'ladi? Tanishmi? Ahmedov Ilhom Fayzullayevich akasi bo'ladi. U nima lavozimda ishlagan? Iqtisodchi lavozimiga qabul qilingan. Iqtisodchi? Iqtisodchi. Xo'p. O'zi uni siz xabaringiz bormi? Diplom bo'yicha mutaxassisligi nima? Hozir esimda yo'q, lekin tekshiruv davomida mana berilgan diplom bo'yicha Samarqand kooperativ instituti tomonidan konservalash texnologiyasi mutaxassisi. Texnologiya mutaxassisligi bo'yicha ishlar ekan. Xo'p, siz nima deb o'ylaysiz? Bularni diplomi bo'yicha shu yerda Renginda iqtisodchi bo'lib ishlash mumkinmi? Bu yerda Rengin bo'yicha mutaxassis qilib ishga olingan ekan, mana buyruq. Papa berilganmi? Ha, bo'ldi. Mana mana shu narsalarni ochiq-oydin gapirib tushuntirib bera olmayapsizlar-da. Mana buni ta'rif qilamiz. Hali ko'pchilik hujjatlar bor. Yaxshi. Savol bor bo'lsa, rahmat. Aytsin. Mana shu jabrlanuvchi Norboyvonasida bir qanday beriladi, o'zini mazasi yo'qligi uchun sudga boryapsiz, shuni siz raisga topshirasiz, maxfiy hujjatlar deb yozilgan ustida Hijrobod tuman jinoyat sudi raisiga Vohidova Saodatga tegishli bo'lgan foto video lavhalar debdi. Endi Vohidova Saodat men o'tgan safar unga qarshi guvohlik bergan ayol bo'lishi kerak, qanaqa unga qabul qilgan ochiqmadiga yaxshi tuman, agar maxfiy hujjat deb qo'ygan bo'lsa ko'rib chiqadi. Unaqada hurmatli sud, kelishuv asoslari bo'lmasa, jinoyat protokol 243 moddasi talab bo'yicha yozma dalillarni, bayonnomalarni tekshirishga o'tadi sud hay'ati. Marhamat. Raisiga yetuvchi, bo'lmasa deb aytyapsiz. Qanday bo'lmasa? Bor bizni advokatimiz bor. Raisiga yetuvchi, men tanitmayman bu protsessdan. Nima meni majbur qilyapsiz endi? Nima bir tomonini ko'ryapsiz ishda? Nima unda o'yin bo'lyapti? Men chidolmayman haqiqatda. Men chidolmayapman. Chidolmayapman. Siz juda maqomli ish ko'ryapsiz. Agar xatti-harakatlarimdan norozi bo'lsangiz, mana mening advokatim bor sizga yana qaytadan. Hurmatli raisga yetuvchi protsess ishtirokchilari dastlabki tergov organi tomonidan ayblanib sudga berilgan himoyamizdagi sudlanuvchi Otabek Satoriyning jinoyat ishi sud jarayonida ko'rilib kelinmoqda. 19 aprel kunidagi sud jarayonida shu narsa ma'lum bo'ldiki, siz raislik qilayotgan
Sud jarayonida 12 aprel sud chiqarilgan guvohlarning sababsiz kelmaganligi sababli siz o'z inisiativangiz bilan guvohlarni jumladan Termiz shahar hokimi Qudoyberdiyevni majburiy tartibda chaqirish haqida ajrim chiqardingiz. Shunga ko'ra biz protsess ishtirokchilari 19 aprel kuni Muzrabot tuman sudiga keldik. Lekin Termiz shahar hokimi Qudoyberdiyevning sudga kelishi yuzasidan video konferensiya orqali ishtirok etishini bizlarga shaxsan sudlanuvchi Otabek Sattoriyevning advokatlariga qasdan ma'lum qilmadingiz. Balki jabrlanuvchining advokatlarini bundan xabardor qilib ishni tashkillashtirdingiz. Bizdan qasdan yashirdingiz. Biz Otabek Sattoriyevning advokatlarining sizga nisbatan ishonchsizlik, xolislik qilmaganligini bilganimizdan keyin sudga atroq arizasini taqdim qildik. Biz keltirgan radiyamiz rad qilinib sud protsessi davom etdi. Otabek Sattoriyevning advokatlari guvoh Qudoyberdiyevning sudga chaqirilishini talab qilib, bizlar guvohga savol javob qilmasligimizni bildirdik. Shunda siz agar sudda hali imkoniyat borligini, keyin sudga chaqirilishini aytib, sudni davom ettirdingiz. Biz guvohga savol javob qila olmadik. Mana bugun 28 aprel kuni ham sudga guvoh Qudoyberdiyev kelmadi. Bizning savol javoblarimiz ochiqda qolib ketdi. Bundan tashqari hamkasbim advokat Davletov sudda iltimosnoma kiritib, guvoh tariqasida ushbu jinoyat ishi bo'yicha tergov harakatlarini o'tkazgan tergov xodimlarini chaqirishni so'radi. Siz tomonlarning fikrini eshitib, shu sudda qatnashayotgan prokurorning rad etish haqidagi fikrini qo'llab, advokat tomonidan keltirilgan iltimosnomani rad qilish haqida ajrim chiqardingiz. Prokuror nima uchun rad qilish haqida shunday xulosaga kelganligi sababini tushuntirmadi. Vaholanki shu tergov harakatlarini bajargan tergov xodimlari O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodekslarining bir necha moddalarini buzib tergov harakatlari olib borganligi, ishni bir tomonlama ko'rganligi, hamma harakatlar sudlanuvchiga qarshi olib borilganligi, tergov jarayonida Otabek Sattoriyevga qarshi ko'rgazma bergan guvohlarning ko'rgazmalari bo'yicha ular ham qonunga xilof harakat qilganligini, jinoyat sodir qilgan bo'lsa-da ularga nisbatan hech qanday jinoyat ishi qo'zg'atilmaganligini qanday izohlash mumkin? Misol tariqasida quruvchi o'zining tergov harakatlarida bergan ko'rgazmasida Termiz shahar hokimi Qudoyberdiyev meni shartnomadagi to'lov summasini agar imkoni bo'lsa kamroq yozishimni, Sattoriyev ushbu pullarni baribir to'lamasligini, ushbu pullarni o'zimiz kelishgan holda to'lashimiz mumkinligini aytgani uchun oldi-sotdi shartnomasida uy narxini kamroq summada ko'rsatganman deb tergov jarayonida ko'rgazma bergan. Lekin Termiz shahar hokimi sudga kelib, tergov jarayonidagi ko'rsatmasini o'zgartirib, ko'rgazma berdi. Shahar hokimi o'zim to'layman deb aytgani bilan uning to'lashiga ishonib bo'lmas edi. Ushbu pulni o'zim to'lashimga to'g'ri kelar edi. Sattoriy tomonidan to'lanmagan 245.165.000 so'm pullarni MCT'ning aylanma mablag'lari hisobidan qoplaganman deb ko'rsatma bergan. Xo'sh, bu harakatlarda shahar hokimining va Shopola to'lqinning harakatlarida jinoyat alomatlari bo'lsa-da, yana hokim o'z mansab faoliyatini vakolatidan foydalanib, mansabini suiiste'mol qilgan holda quruvchiga ta'ziq o'tkazib, kelishuv bitimi orqali rasmiylashtirib bergan. Sud jarayonida bu savollarning birontasiga na prokuror tomonidan, na sud tomonidan oydinlik kiritilmay suiiste'mol qilinganligi Shotirayevning ushbu hujjatlarni qilib berishga majbur qilgan. Shundan so'ng quruvchi hokim aytganidek bajargan. Nega tergov organi na hokimga, na quruvchiga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atmagan, boshqa mansabdan foydalanib hujjatlarni qalbakilashtirganligini isbotlaydigan holatlar bo'lsa-da, tergov organi ularga nisbatan hech qanday jinoyat ishi qo'zg'atmagan va ishni bir tomonlama sudlanuvchining zarariga hujjatlar tayyorlash ishini sudga oshirgan. Nega prokuror jinoyat ishidagi kamchilik va protsessual xatolarni nazorat qilish va bartaraf qilish kerak emasmi? Hurmatli sud, ishtirok etayotgan prokuror bu jinoyat ishi bo'yicha jinoyat ish materiallari bilan tanishmagan ko'rinadi. Shuning uchun sudda hech bir isbotsiz, asossiz sudga tergov xodimlarining kelishini rad qilishlik haqida fikr bildirdi. Sud o'z o'rnida advokat Davletovning iltimosi qanchalik asosli bo'lmasin, sud prokuror fikrini ma'qullash bilan chegaralanib, asossiz advokatning iltimosnomasini rad qilindi. Shunda holatda Otabek Sattoriyevning advokatlari qanday qilib sud sostaviga ishonishi mumkin? O'zbekiston Respublikasi JPKsining 76-moddasining 3-bandiga ko'ra, uning xolisligiga va beg'arazligiga shubha tug'diradigan boshqa holatlar mavjud bo'lsa,
Ushbu ish bir tomonlama ko'rilayotganligini faqat jabrlanuvchining advokatlari, prokurorning fikrlari va sudning fikrlari bir tomonlama bo'layotganligini ko'ra turib, Satoriyning advokatlari yana ikkinchi marta shu Otabek Satoriyga tegishli jinoyat ishini ko'rayotgan raislik etuvchi va maslahatchilarga nisbatan radiya beramiz. Ushbu jinoyat ishi viloyat sudiga o'tkazilishini so'raymiz. Nohaqliklarni ko'ra turib Otabekning advokatlari sudga himoya nutqini ham qilmasligini bildirishadi. Shu yuqoridagi holatlardan kelib chiqib, ish yurituvingizdagi bo'lgan Otabek Satoriyning jinoyat ishini viloyat sudiga o'tkazib berishingizni so'raymiz. Chunki bugun ham ish bir tomonlama bo'layotganligini ko'rib turibmiz. Hurmatli sud, jarayonida siz sostavingiz bilan qarorning hukmini chiqarishga qattiq bel boylagan ko'rinasiz. Sudlanuvchiga 165-chi moddaning 3-chi qismi bo'yicha ayb qo'yilgan. Buni sudda isbotlash kerak emasmi? Tergov organi bundan tashqari shu nizoli uyni kim narxlatgan? Qaysi tashkilot narxlatgan? Tashkilotning nomi nima? Va nimaga ular tergov jarayonida so'roq qilinmagan? Xullas, savol-javoblar va to'plangan hujjatlar faqat sudlanuvchining zarariga to'planganligini isbotlab turibdi. Butun O'zbekiston va barcha ommaviy axborot tizimlari bu holatni o'z ko'zlari bilan ko'rib turishibdi. Iltimos, shu ish yuritingizdagi jinoyat ishini boshqa sud sotuvida ko'rishlik uchun adolatni ajrim chiqarishingizni so'raymiz. Hurmatli sud hay'ati, Ko'chayeva Tursunoyning iltimosnomasini to'liq rad qilishingizni so'rayman. Guvoh Xudoyberdiyev Isroil qonun doirasida sudga keldi va sudda to'liq javob berdi. Jabrlanuvchi Shopulatov va guvoh Xudoyberdiyev o'rtasida qarama-qarshilik yo'q. Shu sababli iltimosnoma to'liq rad qilishingizni va advokat Ko'chayeva Tursunoyning sudga hurmatsizligi uchun O'zbekiston Respublikasi Advokatlar palatasi Surxondaryo viloyat hududiy boshqarmasiga taqdimnoma kiritishingizni so'rayman. Kelishib bunaqa o'yinni chiqardingiz. Hozir yozdim. Hurmatli sud hay'ati, Kelishib yozdim. Ko'chayeva tomonidan keltirilgan iltimosnoma bo'yicha quyidagilar ma'lum qilaman. Biz o'tgan protsessda advokat masalasida o'z fikrimizni bildirganmiz. Iltimosnoma 76-JPK 76 moddasi talablariga zid bo'lganligi sababli hozir ham hech narsadan hech narsa yo'q, chiqyapti-da, protsessga chiqib advokat berishni so'rayman, bir tomonlama ko'ryapti. Opa ondan ko'ra dalil ta'lim qilingdi. Yana qanday qilsam kelsin? Dalil ta'lim qilib sudda xohlagancha ishtirok etishingiz mumkin. Lekin prokurorni mandati bo'lyapti. Hamma xolisona ko'rib. Yo'q, xolisona ko'rayotgan mana video zapisda ham olinyapti. Blogerlar ham ko'rib turibdi, jurnalistlar ham ko'rib turibdi. Hurmatli prokuror, yozma ta'lim beringlar, dalilda sudda nima qiling? Lekin bir taraflama prokurorlik fikriga kelinyapti, boshqa qilmayapti deb o'zingizni prezident o'tkazib yubormasdan ovoz Kutu çaldırışka, odun sudu odun çaldırışka urunmamın. Yok, sınıfa çaldırışka etken yok. Bir tergovçuların çakırış masalası bu için. Uyan maslahat onları halkın verirken masalı. Bana karar. Onu Cüneyt Prosesual Kodeksi de okudum. Uyan olsa sizce yaşlı olurlar da böyleyim. 45 yıldan beri okuyma. Menga qarang, mana hozir raislikka hujjatlar mana hech kimda iltimosnoma bo'lmasa, anov hujjatlarni tanishib o'tamiz degan xulosaga keldilar. Xo'p, shunday ekan, birinchidan uydan olingan 5 ta kurtka bor. Satoriydiki, to'g'rimi? Shu yirtilgan, yirtilmaganligini mana sudlarga ketib ko'rishimiz mumkinmi? Qani telefon, singanmi, sinmaganmi, qani o'sha dalil sifatida olinganmi? Ha? Bitta planshet olingan uydan. Xo'p, yana mana bu jinoyat ishi bo'yicha dastlabki tergov organi list dela 134-171 betlarda 14-178 darajada disklar bor. 5-dan 4-ta disk bor shunda. Shu disklar ham eshitganlari yo'q, to'g'rimi? Buni eshitganlar. Bu birinchi. Hozir eshitamiz, aytyapti. Ha, so'zmaydi. Yana undan tashqari mana bu shu ish jinoyat ishi bo'yicha mana hokim bilan uy masalasi bo'yicha Sitora tergov jarayonida tergov qilingan. Ana shu tergov jarayonida tergov qilingan, haqiqatan ham mana uyini baholagan paytida majburlab Termiz shahar hokimiyati o'sha Sitorani o'sha narxlash bo'limiga olib borib berib, eng kam narxni qo'ydirib uyiga, keyin shuni keyin pulini beramiz deb bermasdan kelib 2 yil davomida 18-chi yildan 20 yilgacha bermay o'yin qilib, o'sha pullarni ham Termiz shahar hokimiyati o'zlashtirib yuborgan. Bu juda katta pul turgan bo'lgan o'sha uy, 10 xonali uy, bilasizmi? Bu yerda ham o'zlashtirish bor. Nima uchun tergov organi siz holatdan bilasiz? Aqlligini ko'chadagi xalqdan so'rasa bo'ladi. Hurmatli prokuror. Hurmatli prokuror, mani nimaga guvohlarimni surishtirmayapsizlar? Mana bu bo'yinsiz masalasi bo'yicha guvohlarim bor meni.
Boysun'da gazı bu içi boğulalım bu oraya. Tamam. Otobereke, avukatsız gerektiğin boysun masalası bu içi işin arası değil mi yapıştık? Hayır, hayır. Yok, hayır. Yok, hayır. Bu boz, boz kanat sana kapırdık ya. Ondan dur, kaçırma. Telefon bu içi, hayır, kapırdık. Yolunu açık verin. Nereden? Bunlar da bırakın. Telefonumda 1,5 milyon deyip söyleyelim. 1,5 milyon deyip yolu yapın. 1,5 milyon deyip oturmayın ki. Ağzım yapın. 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 Ağzım O Allah'ın masalı konuya çekerine kalkıyor. Yok, tergoçu ne boçu kıymadı? Tergoçu hangisini kıyaptı bu yere? O sözün, hopla basın, hopla basın. Bir yaş yigitler hayatım hem güzel ki geldiler. Ben Toşkin'den geldim bana, ikinci bende kız kıymadı. Ne var biliyorsunlar bana? Kız gelse bir kız ayrılırken, kız sonra iştiraydı, koç başlattılar. Ana, kodak var. Ana, ne yok var? Bak, sen diyeyim var. Yok var, cama sardım, üstüne çıkarılar. Kuşak kendi uğramasın, O'tiringizlar, o'tiringizlar. Hola, hola, o'tiringizlar, o'tiringizlar, o'tiringizlar. Ha, bo'ldi, o'tiringizlar. Hola, o'tiring. O'tiringizlar. Hey, hey, hey. Bo'ldi. Hola, hola, o'tiringizlar. Yine gapirishimizdan maqsad shu paytdan shu fursatdan foydalanib bular hozir endi aka sifatli komiksiz hozir sud zalida sud raisi o gapirdi. Sud raisi prokuror shu advokatlar hammasi tark etdi. Hozir faqat nima qilib aytganda jamoatchilik qoldi va jurnalist ommaviy axborot vositalari qoldi. Mana shu paytda bular o'zaro gaplashsa bo'ladimi degan savolga kim javob beradi? Mumkin emasmi? Ben çok ettim, o soğuk. Gaplaşarken bu zaman, bu zaman bunda şalkın bulup gelmezsin. Advokat ayol, advokat akalar, ukalar,
bizde burada o sengine benim oğullarım var. O sengine hayatını köp biletip tuvaş gireyimiz. Ama onlar kızı hoşuna gizirmiyor. 1 kilometrede ablamca ıhtımas kırık. Neme gel, ana güdekler kızı hoş kimde de uğruyup getirdik ki? Müslümanlar bana ruhda peydiler. Ana iki de güdeki var ki uğruyup, bana şu yigitli kızı, yigitli uğruyup gitti, yigitli uğruyup getirdik ki kızı hoş. Bizi yigitlerimiz yıklayan mı hiç zamanda? Kanımızda akbabışlarımız, kanımızda Amir Temir babalarımız, kanı Kerim'in babanın yigitleri, kanını zürekli eşit geldi. Eşittirmeydi, maydı, benim olaya takip yemişim yok. Kerimizde, kanım yemem, kerimizde kur gelmem yok. Min dinol gayet bu kanımda, bu dizilden bir taş geçeceğim. Olay yaşlı. Min ki kanım, bana şu bollar gelakım gelin, o barasını uğru bir bücüge tıkıp koyasınlar eken. Bunu mu degen ki bu halkı çıkar, min bir halk mı? Min bir ona mı? Uru bir tıkıp koyasın, beni kopya çıkıp gelip koyasın. Buna gel, bir kopya. Mayr, hatta oldu. Meni başımda kop, kigiz kop gitti deyişti. Olur mu? Özünüz bulma geldi. Görme geldi. Yok, bulma geldi. Yapma geldi. Göze oydu. Yok, ben yürüme geldi. Ben yürüme geçimden çıktı, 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 çıktı. Çıktı, çıktı, çıktı. Göze oydu. Göze oydu. Göze oydu. Göze oydu. Sizin hadi öpüreyim. Futbol doğumlar siyasada. Yopala gel. Ne kımayla? Popol momlarla gelmemizde bu yüzden. Popol momlarla gelmemizde. Biz bizim hizmetimizde baba verelim. Ya karar. Oğlan. Havaldan içimizde top gittik. Bir hafta biz havalı verildik. Şehirde kuvvet zaten o. Bu oraya. Oğlan kaçtık. Ne? Bu oraya. Pasanın orada da. Şimdi. Oradan da oraya evrimi. Yok. Bana bir adam. Benim bir adam. Hala yok. Hala. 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 Hazır. Sabır qilib turaylik, chiqsin. Shunga qarab gaplashib o'tiramiz. Hala qaror ish narsa yo'q. Sabr qilib turaylik. Hala sizim aziz yakışı mı? 150 kilometre yol var. Doktor ne yapıyorsun? Kaçı bir tane çekeresin. Doktor çakırın, doktor. Yılamayın, yılamayın. Yılamayın, yılamayın. Kel, kel bak. Çak. Mümkün mü? Karantin diye. Hep yakın otayım. Yok. Orta gördünüz o. Ona hangi karı, ona hangi? Ana hangi kare? Rusya kötüsü. Dahil ne lan olacak? Supu verirler mi? Supu mu? Supu mu? Rusya mı? Dahil ne lan ne bakalı? Ya Xudo xolasa yaxshi bo'ladi, hech his qilmang. Xudo xolamaydi. Arkadaşlar o kolay bir yerler şişenler. Kesinler kesinler. Ona konu yine. Davinalar yakışı mı? Ona konu yine. Ona konu Doktor yaxshi mı? Öyle mi? Xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Rahmat. Kitabı mı?
Bigerjim, qo'pqan gapirib turibdi. Qarashmi? Ab, primo. Ha, nima? Nima? Devor mana. Nima, nima? İskender şey adı böyle öyle. Kamera açık artık, kirp gitme mi yana? Kumandı bloggerler, kumandı jurnalistler. Köçüge çıkıp, halka soruşları mümkün. Köçü halka uylar buzulgen. Macbun Surxondaryoda hamaniki, macburi tartıpta uylar buzulyaptı. Macburi tartıpta, ularda uylarını bağlaşa macburi tartıpta böyle yaptı. Çok doğru. Eğer uş olmasalar, Surxondaryoda aylanat görsen, Himega boringlar. Center kamazga boringlar. Aholini Termiz shahardan uydagi markazdagi uylarni tashkillab, uylarni tashkillab, uylarni qanday yashatganlar? Sunmanuvchi hamda himoyachilar tomonidan sud hay'atiga raddiya bildirilgan iltimosnoma maslahat xonada hal qilindi. Maslahatchilar ishtirokida Jinoyat protsessual kodeksi 76-modda 1-2-3 qismi talablariga asosan sud masni umumiy asoslarda davom ettirish hamda iltimosnomani rad etish haqida sud hay'ati ajrim qildi. Sababi Jinoyat protsessual kodeksining 76-moddasi talablariga ko'ra sud hay'ati yoki halk maslahatçıları, holisligiga, beg'arazligiga, shubha tug'diradigan holatlar mavjud emas. Hamda O'zbekiston tarixida birinchi marotaba jinoyat ishlari bo'yicha tuman sudda sud ochiq, shaffof blogerlar ishtirokida bo'lib o'tmoqda. Sud majlisini umumiy tartibda davom ettiramiz. Rais quruvchi Abdurahimov, halk maslahatchilari Xoliqulov hamda S. Xoliqulovlardan iborat tarkibda. Sud hay'ati yoki raisi qurish tomonidan keyingi sudga guvohlar chaqirtiriladi degan mazmunda gap so'zlar bo'lganmiz. Sud masalasini viloyat sudiga olib berishlik masalasida
yana bir maratonu eslatmak kaytarışlı olsa da Özbekistan Respublikası amaldagi Cinayet Prosessual Kodeksining 389-cı maddası 6-cı bandı talabı boyunca viloyat sudining rais tomonidan o'rta murakkab bo'lmaganda sud massasi tuman shahar sudiga birinchi bosqichda ko'rilish uchun olib berilishi mumkin. Bu mazkur jinoyat ishi viloyat sudi rahbariyati tomonidan sud massasiga mazmunan qo'shilish uchun jinoyat ishlari bo'yicha muzrobot tuman sudiga berilgan. Jinoyat protsessual kodeksi 19-cı modda talablarini yana bir qator tushuntiraman. Sud raislatuvchining yoki taraflarning iltimosnomasiga asosan video konferensiya aloqa rejimida o'tkazilishi mumkin. 19-cı modda 2-chi qismi. O'tgan sudda video konferensiya ishtirokida guvoh Xudoyberdiyev Isroil Urush ishtirok etganlik holati bo'yicha taraflarga tushunmovchiliklar bo'lmasin. Jinoyat protsessual kodeksining 19-cı modda 2-chi bandini o'qib olsangiz, tushunarli o'sha yerda aniq yozilgan, o'zbek tilida ravon yozilgan. Marhamat, Jinoyat protsessual kodeksining 443-cı moddalari bo'yicha sud hay'ati yozma dalillarni tekshirish huquqi. Monitor imkoni bo'lsa, monitorni tekshirishlari yozma dalillarni. Ana şunlarda opacan herkem yok. Otağın balası yemez bana şunu bırak. Kim herkese bir şey yapıştırınlar? Yani yapar. Bunlar kıyandı. Otağın bana uçuyor. Balası kim var? Bu izgen mi? Yapsı balası. Kıştalan bana de. Yetişi. Ya mesela ben sizi iki kilo kıştadım. Aittin mi? Fakirden. Yok. Ben ya iki yandım. Kimi özüm ait. Bir ayı yapar mı? Opa da tümen kıl. Tümen bu kıya verip kaldım diye. Değil aitmeyiz mi? Onlar tümen var ya iki yarım lan pul dedim mi anlamı? Min sırada yakşılık kılıp 24. Mart günü bulgan sırada. Uşu günü sapçıdı gereken. Uşu gün karantin mi kaldı kaydı kim adıları? Kim uşu bana bunu kandaşlarım bu gitti. Min hattım kaldım da. Ma hattan iyi bakın sonuçlar bu kültürü kuturma farkında. Hakikaten yapsızdı, korku yok mu? O var yaptı, onda genel tezimizde zavallar oldu. Yozdu yaptı. Nocu bir yere yozdu değil mi sonunda? Bilmem ne yaptı, benim onunla yozdum diye. Benimle yok, benim onunla yozdum. Benim onunla yozdum geldi. Ben üyedeydim, benim onunla yozdum geldi. Onlar kimler ki bunlar? Bilmadım, çakartırlar, karışık bu. Anlam sana kıyam, bu yüzden sonra bu anlam sana zapsızlığı gerekiyor. Çünkü ben özüm bildim, yani ait, beni anlayıp ki, kim özü ait yaptı,
Men deyapsiz, meni nomimdan ket, sizni nomingizdan kelib bu yoqqa borib surishtirganingizga ruxsat etib sizga nomingizdan yozdim o'shni deyapti. Tushunami? Meni nomimdan yozdim. Lekin buni bo'yinga tiqib, aytsam, Bekzod keldi bir aytishga mana. Masalan, chamasi biladi. O'xshon o'mi o'zim necha marta nima qildim? Ana unga ham aytib o'rnatdim, nasiba kerak edi, bu to'liq ishlar qiz. Nodir, ana unga ham aytdim, o'qola aytib qo'ydim, meni nomim bo'lmasin deb. Mayli, meni qo'y buni o'qishni bilmadim. Şunda opa men ham shunday bo'ldi. Meni o'yinga tushib qoldi. Men o'zim yaxshilik qilib o'qamdi. Men xotinimizni bo'yicha bilmayman men. Ular bez deno biladi, ular bez deno biladi opa. Hayr opa. Qarabga tushunarli bo'ldimi? Mazkur jinoyat bo'yicha Narbayevdan hamda Faqidin ismli shaxslarga audio zapislari eshitildi. Faqat Agar sizda birorta ish holatlariga oydinlik, haqiqatni bilish yoki oydinlik kiritadigan bir yozma yoki dalillar bo'lsa, taqdim qiling. Faqat prosesga xalal qilmang. Nima savollaringiz bo'lsa, yozib turing, yo'q bo'lsa chiqib ketsin, kim beradi savollaringizni? Endi telefonim ishlagi yo'qda, olganiga ish kirdim. Ayoqda tirab, deb aytaman, ular bilsin qanaqa qilib.
Aka. Turmuşa olib kelib, yangi o'shanda kelib chiqib, keyin yana bir ishlarni qilib beraman, aka inshaalloh, aka. Yangidan qilib beraman. Fakat sabır ben işçilerim.
Koşunca darablar olsa, tanım etişiz mi? Evet, buyurun.